Assalomu alaykum, baraka chorva hisoblanishlar, onachilar. Bugungi videomiz Nazarbek chorva mol bozoridan video chiqyapti. Onachilar, mana ko'rib turganingizdek, ko'rish. 10 tomon qo'ylarniki. To'g'ri, chap tomon mollarniki. Ko'rib tog'averasizlar. Qo'y qolamizlar. Mana. Tog'averasizlar. Mana. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Kim birinchi bo'lib menga keldingmi? Deding molni sotdilarmi? He, oqsil ketdi shandi. Oqsil bo'lib qoldim. Nechi pul bo'ldi? Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 15 so'rammi? Onachilar 15 million so'm so'rashib ekan. Onajonmi bu qachonmi? Onachi. Onachilar onajon ekan. Bozor nechi pul qilishdi? 13 dan o'tib berdi. Onachilar 13 million so'mdan siylab berdi deyishyapgan ekan. Ko'rib tog'averasizlar. Mana hurmatli onachilar, ko'rib tog'averasizlar. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Nechi pul ekan? 25. Mana onachilar 25 million so'm so'rashyapti. So'rashyapti mana. Ko'rib tog'averasizlar. Mana hurmatli onachilar, ko'rib tog'averasizlar. Mol juda yo'q. Nazarbek chorva mol bozorida. Mana. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Mana onachilar 20 million so'rashayotgan ekan. Bozor nechi pul qilishdi? Nima deysiz? Mana onachilar 17 million so'm qilishayotgan ekan bozor. Ko'rib tog'averib qo'yasizlar. Mana. Assalomu alaykum. Nomer qo'yamizmi? Nomer qo'yamizmi? Rahmat. Mana hurmatli onachilar, ko'rib tog'averasizlar yana. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Masalan, onachilar 24 million so'm so'rashayotgan ekan. Mana masalan, onachilar 24 million so'm so'rashayotgan ekan mana shu qo'mdagi. Ko'rib tog'averasizlar. Mana. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Bo'lmasa mol qolaveradi, mani aka xolis maniki. Rahmat onachilar. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 24. Masalan, onachilar 24 million so'm so'rashayotgan ekan mana shu qon. Mana. Bunisi ham 24 ekan. Bozor nechi puldan qilishdi? 21 ga 20 million 500. Masalan, onachilar 20 million 500 mingga 21 million so'm qilishdi. Ko'rib tog'averasizlar. Mana. Ko'rib tog'averasizlar. Mana. Mana. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Ijoma. Allohim, onachilar ko'rib tog'averasizlar.